keldim. Mana shu yerdan o'zimga ochib olmoqchiman. Shunda ozgina bo'lsa ham pul mumkin bo'ladi. Ha, tak, deyarli yetib keldim. Endi mashinani parkovka qilsam bo'lgani, qolgani bir gap bo'lar. Shunda mana shu yerdagi binoni sotib olsam bo'ldi, hammasi zo'r bo'ladi. Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men bu yerda meni bir kishi kutib olish kerak va u menga mana shu do'konni sotmoqchi. Ha do'stlar, bu yerni arendaga olamiz. Salom. Mana shu yerni sotib olmoqchi edim. Ha, yo'q-e. Jin ursin, menda uncha pul yo'q, lekin mayli, bor budimni berishga tayyorman bu do'kon uchun. Ha, shunaqami? Yomon emas. Rostdan ham shunday bo'lsa, yo'q, qani ko'rsatingchi, hozir ko'ramiz hamma. Qo'ying, do'konim bor. Katta rahmat sizga. Ha do'stlar, endi bizni o'zimizning do'kon bor va qiziqayotgan bo'lsangiz, nima uchun bizga do'kon kerak deb, hammasi oson. Men bu yerda mebel magazinini ochmoqchiman. Xo'sh, hammasini buyurtma qilamiz. Hammasi bizga kerak. Davay. Bo'ldi. Kerakli hamma narsani oldik, endi bemalol do'konimizni yuritsak bo'ladi. Bizda bu yerda do'kon bo'ladi. Bu yerda do'kon ochildimi? Ha, bu yerda mebel do'koni bo'ladi. Keling. Albatta kirib o'taman. Mayli, men ketdim. Xo'p, yaxshi boring. Qiziq, do'konga neto qaraganday bo'ldimi? Xo'sh, o'zi qayerda yashar ekan bu? Do'konni kuzatyaptimi? Tushunmadim. Ketib qoldi. Okey. Bu birozgina g'alati, lekin hech qisi yo'q do'stlar. Bizda endi do'kon bor, faqatgina mebellar yo'q, lekin ularni zakaz qildim va bir necha soat ichida menga olib kelib qolishlari kerak. Xo'sh, endi mana bularni ham hammasini olishimiz kerak. Bo'ldi do'stlar, endi bemalol kutsak bo'ladi. Assalomu alaykum, menga bera olasizmi? Menga mebellar. Mana ushla. Katta rahmat sizga. Choy-chaqa kerakmi? Yo'q, men ketdim. Bo'pti, yaxshi boring janob aravali kuryer. Qo'yil. Qiziq, menda bu yerda konkurentlar bormikan? Shunchaki raqobatchi bo'lishni istamagan bo'lardim agar avvaldan klienti bor magazinlar bo'lsa bu yerda. Mayli, umid qilamanki unday emas. Xo'sh, endi mana bu butilkalarni tashlab yuborsam ham bo'ladi, bizga keragi yo'q. Birinchi klientlar kelishini kutib charchadim. Qachon kelisharkin? Hatto hali bu yerda hamma narsani tozalashimiz kerak. Qutilar bor ekan, qutilarni ishlatishimiz mumkin albatta, lekin baribir bizga qo'shimcha narsalar kerak bo'lgan bo'lardi. Shuning uchun ham shularning orqasidan bora qolay hozir. Shu ishni qilganimiz ma'qul. Yonimizda yana bitta do'kon bo'lishi kerak. Menimcha ikkita ham bo'lishi mumkin. Hozir borib hammasini ko'ramiz. Bitta do'kon bor va bu nima ekan, bankomat va buni qaranglar. Bizni polga ketadigan blokni ko'ryapman. Yaxshi, shuni sotib olganingiz ma'qul. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xo'sh, menga kvarts blokidan bering. Yaxshi, 20 ta va instrumentlar. Puli qancha bo'ladi? 14 ta 5000 talik. 14 ta 5000 talik olishingiz mumkin. Mayli, men ketdim. Tak, yopish kerak va bo'ldi. Endi bemalol ishimizni davom ettirsak bo'ladi. Do'konimiz hozir yangidek bo'ladi va klientlar kelishni boshlaydi. Mana shunda biz boyib ketishimiz mumkin bo'ladi. Faqatgina eshik biroz qiyshimi? Okey. Tak, endi kelinglar. Mana bularning hammasini olib tashlashda davom etamiz. Bizga mana bu kerak bo'ladi, chunki sandiqning ichida hamma mebellarimiz turibdi va bularning ko'pligini hozir hamyoqni tozalab bo'lsak joylashtiramiz, lekin mana bu bir ikkita pautinalarni ham olib tashlashimiz kerak, ammo ularni olishga afsuski instrumentim yo'q. Hech bo'lmasa pichoq bo'lganda ham yaxshi bo'lardi, lekin bizda hattoki afsus pichoq ham yo'q. Shuning uchun ham boriga shukr qilishga majburmiz do'stlar. Nima ham qilardik? Pichoq bo'lmasa qo'lda tozalaymiz. Buni qaranglar, qo'shni ham bor ekanmi? Mayli, qo'shninikiga bizni kvarts blok ketib qolmasin, boshqachasiga yopamiz. Bo'ldi, hammasi o'z joyida. Endi pautinalarni olib tashlasak yaxshi bo'lardi albatta, lekin afsuski bizda buning uchun instrumentlar yo'q. Nima ham qilardik? Biring ketin. Buni qaranglar do'stlar, bu yerda podval bo'lganmi? Narvon turibdi. Qiziq. Mayli. Bo'ldi, endi yopib tashlaymiz hammasini. Biring ketin yaxshilab yopishimiz kerak. Ajoyib. Zo'r. Mana ortiqcha narsalarni ham olib tashlaymiz. Bloklarni olishimiz kerak, korobkalarni olishimiz kerak, qutilar ham qolmasligi kerak. Tak, qo'lda qilsam menimcha eng tez bo'ladi korobkalar sindirish bo'yicha va bunisini bolta bilan. Ajoyib, hamma yoq toza bo'ldi, bo'sh bo'ldi. Endi faqatgina
o'zimizni ish joyimiz uchun mebellarni qo'yib chiqsak bo'lgani. Bizga ham stol va bittagina hech bo'lmasa kreslo kerak bo'ladi o'tirishga, klientlarga xizmat ko'rsatish uchun notebookni qo'yishga va hujjatlarni ham o'shani ustiga qo'yamiz. Qaysini olsam ekan? Do'stlar, nima deb o'ylaysizlar? Qaysi eng chiroyli rang? Xo'sh, oqini olamizmi? Ha, mayli, oq yo'q do'stlar, axir polimiz oq. Yaxshisi qorasidan olamiz kontrast bo'lishi uchun va albatta qizilidan. Ha, kiyimimga mos bo'ldi qora stol va qizil mana shunaqangi ajoyib kreslo, xuddiki meni qizil rubashkam va qora ishtonimdek. Buni bu yoqqa va bo'ldi. Xo'sh, qani notebookni o'rnatishimiz kerak. Yaxshi, endi esa hujjatlarni qo'ya olmayapman, sekin mana bunaqasiga qo'ysak bo'ldi. Ajoyib, yaxshi. Endi esa shu yerda o'tirib bemalol ozgina notebook yo-moyo, ilinib qoldim. Tushishim kerak. Chin ursin, ikkitami bu yerda? Yo'q, bitta. Nimaga tusha olmayapman? Yo-moyo, davay, ozgina qoldi. Bo'ldi, sekin. Endi bularni srazu olib tashlamasak bo'lmaydi. Ko'rib turganingizdek, juda ham xavfli narsalar. Ha, mayli, hozir boramizda do'kondan yana ozgina olib kelamiz. Tak, mana shu yerda bo'lishi kerak. Xo'sh, adashib ketardim hozir. Salom. Menga mana bu pichoq bo'ladi. Katta rahmat. Mendan qancha istaganingizcha berishingiz mumkin. Unda mana sizga 12,000 so'm. Katta rahmat. Arzimaydi. Bo'ldi do'stlar, endi bizda pichoq bor, borib bemalol hammasini kesishimiz mumkin. Tak, qani endi mana bularni ham olib tashlashni boshlaymiz. Zo'r. Bunisini ham olishimiz kerak. Yaxshi, endi esa mana bularni ham hammasini birin-ketin olamiz. Ajoyib. Endi korobkalarni ham kelinglar salgina boshqa joyga qo'yamiz, chunki ular ozgina g'alati turibdi. Bo'ldi. Endi keraksiz narsalarni shunchaki ichiga solamiz va bu yerdan ketishimiz mumkin. Ya'ni o'zimizni asosiy ishxonamizga, chunki bu yer sklad bo'ladi. Ha do'stlar, kelinglar endi mana bularni birin-ketin qo'yishni boshlaymiz, stollarimizni va divanlarni, chunki klientlar kelganda ko'rishlari kerak ularni. Bu tarafga faqatgina bittali, bu yerda esa eng kattalarini qo'yamiz. Ajoyib. Ularni ustma-ust qo'ysam bo'ladi, hammasi chiroyli bo'lib ko'rinish uchun. Mana bunday. Endi esa yana qanaqa ikkitaligimiz bor? Ha, mayli, hozircha borini qo'yib turamiz, keyin esa ko'ramiz yana. Bo'ldi. Boshqa yo'qmi? Tushunarli. Hozir yana ko'ramiz bu yerda qanaqa ranglardan bor. Qorasidan bor ekan, qorasini afsuski qo'yishga joy qolmadi. Kelinglar, divanlarni olishni boshlaymiz endi va yana nima bor ekan bu yerda? Mayda chuydalarni ham olamiz. Yaxshi, qizilidan. Ajoyib, bularni endi qo'yishni boshlaymiz. Qayerga qo'ysamkin? Ko'rdinglarmi? Ozgina qish qo'yilgan ekan eshik, afsuski, lekin hech qisi yo'q. Keyinchalik to'g'rilab olishimiz mumkin bo'ladi. Yomon emas. Yaxshi turdi. Endi kelinglar. Chin ursin. Menda kirka bormi? Kirkani qayerga qo'ygandim? Xo'sh, bu yerda emas. Mana. Ajoyib. Hozir mana shuni qani yana. Bo'ldi. Kirka o'z joyida ekan. Birdaniga birinchi slotga negadir olmadi. Okey, endi yoniga qo'yamiz va qolganlarni ham qo'yib chiqishimiz mumkin. Mana bunday ajoyib bo'ldi. Yaxshi. Endi esa yana topishimiz kerak, nima qo'yishimiz mumkin. Mana bu divanni qanday qo'yishni bilmayapman. Kelinglar, bu tarafga qo'yib bo'lmaydi. Mana buni yonidan qo'yib boramiz. Ajoyib. Faqatgina qo'l qo'yadigan va suyanadigan joylari yo'q bo'lib qoldi, lekin mayli. Xo'sh, qani nima bor ekan? Oq stol, ajoyib. Shuni ham qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Xo'sh, kelinglar, endi yana katta ko'k stolni olamiz, to'rttalikni va qayerga qo'ysam ekan? Mana bu yerga aniq qo'yib bo'lmaydi, chunki yo'q do'stlar, oq stol ekan bu, ham mayli, oq sig'di. Mana bu katta ko'k stolni bilmadim qayerga qo'yishni. Mana bunda ikki xil bo'ldi. Bunisi surishga osonroq to'rt oyoqliga qaraganda. Endi esa buni ham qo'yishimiz kerak qandaydir qilib, lekin qo'ya olmayapman. Jin ursin, qaysi tarafdan qo'ysam qulayroq bo'ladi? Menga mebel kerak. Xush kelibsiz, qanaqasidan? Iloji boricha oq rangidan. Ana ko'rishingiz mumkin. Menga eng boshdan shu yoqda. Mayli, ana shundan va xo'sh. Yana mana bunaqangi oq stoldan, oyog'i to'rttalik bo'lmaganidan. Keyinchi mana bunaqa kattasidan xohlamaysizmi? Zo'r bo'ladi. Mayli, o'shandan ham qo'sha qoling. Qancha bo'ladi mendan? $600. $600 ola qoling. Katta rahmat. Va yana bilasizmi, dastavka uchun ham yana $100. Dastavka, bizda afsuski pullik. Mayli. Va yana o'rnatib berishga ham $100 to'lashingiz kerak. Bo'pti, olishingiz mumkin. Katta rahmat. Manzilni ham berib keting. Aytgancha manzilni unutishimga sal qoldi-ya. Manzilni bera qo'ying. Bo'pti, mana ishtang. Katta rahmat sizga. Bo'pti, hozir olib borib beraman hammasini. Do'stlar, mana birinchi klientimiz ham keldi. Qo'yinglar endi narsalarni olib borishi bir
Afsuski bizni binoda eshiklar yo'q, ochiq ekan. Sal qolsa podyezddan narsa o'g'irlaganini ko'rib qolishlari mumkin edi. Xo'sh, yopishimiz kerak bo'ldi. Ha, ajoyib. Yaxshi, endi tepasini nima bilan yopsam ekan? Ha, buni ham bilmayman. Mayli, hozir topamiz. Tak, shu yerda blok. Opa, mana shu bloklar o'ylaymanki yetadi tepasi bilan yaxshilab yopishga. Ha, mana hammasi zo'r chiqdi. Endi hech kim olib ketib qolmaydi ichkaridagi narsalarimizni. Endi esa bemalol borishimiz mumkin bo'ladi. Yangi zakazchimizni yoniga. Qani ketdik do'stlar, olg'a. Tak. Unchalik ham uzoqda emas ekan. Bo'ldi, qani ketdik. Gazni bosamiz sekin-sekin. Xo'sh, bunaqangi mashinani birinchi marta haydashim shunga birozgina qiyin bo'ladi. Hech qisi yo'q do'stlar. Qani ketdik. Yaxshi. Tak, mana bu yerdan burib olishimiz kerak asta-sekinlik bilan va bo'ldi. Hozir yetib boramiz binoga va hammasini olib borib bersak bo'ladi. Mebellarni topshirganimizdan so'ng dam olamiz, chunki bir kun ichida $800 ishlab oldik. Albatta, bundan ko'ra ko'proq sarfladik do'konni yuritishga, lekin hech qisi yo'q do'stlar, sof foyda. Xo'sh, bo'ldi. Mana shu yerda to'xtatsam bo'ladi o'ylashimcha. Endi esa aytgancha bo'ynimni buralishiga bir qaranglar. Xuddiki o'liklarnikidek. Tak, bo'ldi. Endi bu yerdan bemalol ketishimiz mumkin. Endi esa tepaga chiqamiz. Qaysi qavat ekan? Aytgancha biznikidaqa qutining kattasi ekan, zo'r. Endi esa tepaga chiqishimiz kerak. Nechinchi qavatda? Aha, tushunarli. Xo'sh, hozir o'zi nechta qavat chiqdim? Hozirgi tak adashibman, bir qavat tepaga chiqib ketib qoldim. Ha, to'g'ri, bittagina pastga tushishimiz kerak. Yaxshi. Mana shu bu yerda ham mendaqa quti. Yaxshi, faqatgina kattasi ekan, bizda kichkinalardan. Xo'sh, mana shu kvartira bo'lishi kerak. Hoy, uyda kimdir bormi? Hoy. Salom. Ha, mebellaringizni olib keldim. Tak, mana hammasi o'zimda. Xo'sh, mana bularni hozir joylashtiramiz. Aha, mana shu yerga bo'lsa, shu yerga-da. Katta rahmat. Xo'p, endi esa bu yoqqa, qayoqqa? Shu burchakka ikkitalikni. Aha, mana qolganini tashlashingiz mumkin. Ish joyi ekan bu yer. Xo'sh, bo'ldimi? Ha, endi ketishingiz mumkin. Katta rahmat sizga. Ha, aytgancha, nima? Mayli, yopib qo'ydi gapimni oxirigacha eshitmasdan. Bo'pti do'stlar, endi yiqilib ketishimga sal qoldi. Agar o'sha yerga qadam bosib yuborsam tamom edi. Bo'ldi, endi qaytib mana bu yerdan aylanib kelamiz va tushamiz. Hattoki hech bo'lmasa reshotkalar bilan to'sib qo'yish kerak bu yerni. Juda ham xavfli, ayniqsa bolalar o'ynaganda. Mayli, endi o'zimizni ishxonamizga qaytishimiz mumkin, chunki bugungi ishimiz juda ham zo'r bo'ldi. Qani ketdik, endi gazni bosamiz. Yaxshi, olg'a ishxonamizga borishimiz kerak, chunki baribir ham eshiklarni ochiq qoldirganmiz va bu borada ehtiyot bo'lish kerak. Shaharda o'g'rilar va aqldan ozganlar ko'p. Hech narsa qila olmaymiz, yoqib ketishsa, ya'ni yong'in bo'ladi yoki narsalarimizni olib ketib qolishadi. Xo'sh, nimagadir bo'sh ekan, ovqat yeydigan joy ham. Mayli, endi asta-sekinlik bilan mana bu yerdan kirib olamiz.